Mani o'g'lim. Nima qilib? Nima deb so'rayapman? Urma. Ha? Tur bu yoqqa. Men senga necha marotaba aytdim, ha? Narsalarga tegmagin deb. Urma. Nima qilganing bu? Boshimga bitta balo bo'lding. Tushunmadim. Maraz, tur. Dadamga baqirayaptimi? Senga necha marotaba aytdim, ha? Qanday qilib axir? Dadamga men yo'g'imda shunaqa muomala qilar ekanda. Yur, bugundan boshlab ko'chada uxlaysan. O'g'lim. Iblis. Dadamga shunaqa muomalada bo'layotganmidi? Dadasi. Ha? Balki o'zing uxlarsan ko'chada. Ay! Ay! Dadasi, iltimos! Ay, qo'yib yuboring! Ay, og'riyapti, dadasi, Maraz. kechiring. Yo'qol. Iltimos. Oching eshikni. Oching. Iltimos, oching. Urdi mani. Dadajon. Urdi. Dadajon.